That is why I am. Ta'rifing topolmay kelmayin malol. Shoirlar she'r yozar surib bir xayol. Siz onasiz, opasiz, yo jufti halol. Erkak uchun hamisha muqaddas ayol. Siz borsiz hayot, go'zaldir har dam. Ismingiz joy olgan yurak qa'ridan. Ta'riflashga hatto ojizdir bu qalam. Erkak uchun hamisha muqaddas ayol. Dunyoga go'zallik berguvchi o'zing, qalblarni yashnatar aytgan har so'zing. Deymiz quvonchdan porlasin ko'zing. Erkak uchun hamisha muqaddas ayol. Muhabbat rishtasin aylabon har kez. Lek gar aytolmasak biror shirin so'z, hayotingda bo'lmasin bu xazon so'z. Erkak uchun hamisha muqaddas ayol. Qalbingda muhabbat gullatib hamon. Orzuying ushalsin bo'lmasin ro'yo. Shirin baxt ostida yashnagin har on. Erkak uchun hamisha muqaddas ayol. Qadrli ayollar, opa-singillar, onajonlar va buvilar, barchangizni 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin yurakdan tabriklaymiz.